Maslaqa bollarni bo'g'ib o'ldirib qo'ysang-da, tur. Assalomu alaykum, qarat aka. Doniyor, bo'lmasiz? Odam degan shunaqa qulay nima? Yuzingiz g'ijim bo'lib ketibdi-yu bu. Yo'q-a? Ha, aka, tekshiribdi-yu, chichorasiz siz ham. Aka shuna, yo'q, qarat aka. Mana archani qarang, aka suv sizlik qilib qolibdi bechara. Keling, shunga yasilik qilib sug'orib qo'yaylik, aka. Suvimiz yo'q hozir. Naraga qarab turib o'zi sug'orib yuboraman. Doniyor, salatga tuz sep boring. Ammo o'tgan safar yo'q sen zubatsizga to'kib turmang. Aka, bu safar aniq toza-toza. Voy! Qop-qop bekilmagan ekan. Qo'rqitdimmi? Ha, qarat aka, Instagramda farangiz karalar bilan yozishyapsizmi aka, kechki uchrashuvingiz bor. Iltimos xafa bo'lmayman, uchrashuvga hech qachon bora olmayman aka. Dizimi, yer uchrashuvga sen nima aloqang bor? Aka, o'sha profildan bir oy davr siz bilan men yozishyapman. İblas, öldür koyamazsın, yukarı çözüp yukarı mı İblas? Nerede başlayalım, ben bana olsa tanışıyla bağlamam, o zaman belgeler var ya.